Assalamu alaikum. Kubilt haftanın videoyu kalınken işle bana az yine tanıştırı botamızı. Fakat şu ayıp ki yürümeyse telefonumuzda ana kamerası sal iskirip koyun. Çünkü yakınmıllak komillak git bot. Bu haftanın videoyu oldu bamperi Malibu 2 dizaynı Ablisov koordinatılınken. Bu Ablisov'un narxi hozirgi kunda 580 000 so'm. O'rnatib berish 70 000 so'm. Yaqinroqdan olib ko'rsatamiz. O'zi hozircha tayyor zavodskoy joyiga tushadigan Ablisovkalardan faqatgina shunaqa dizaynli Ablisovka bor. Kobalt avtomobiliga kelsangiz, xudo xolisi do'kon ham bor. Do'konda inshaalloh bo'ladi bu narsa. P'ga nomeri orqasiga pad nomerli setka o'rnatilgan. Bu setkanın narxi 25 000 so'm. Oldi farasiga LED lampochka o'rnatildi. Sifati yaxshisidan. Xudo xohlasa qorong'uda ham yo'llarni yoritib, chiroyli qilib turadi. Tumankasiga ham LED o'rnatilgan. Bu LED'ni modeli S7. İnşallah uyaltırmayacağım anakasını. En kızığı bu led 9 volt'tan 32 volt geçen toku kotar alıydı. Daha halise çıkanakı zamikani yok ki başka neresi olup küyüp kalış ihtimali cüddeyem kem. Led'in narxi hazır yıkındı 25 dolar yani 250 bin sonundan sal otadı. O'rnatib berish, tepasiga o'rnatib berish 30 ming so'm, pastiga o'rnatib berish 40 ming so'm. Disk o'rnatilgan ekan, endi buni biz o'rnatmaganmiz-ku, xudo xohlasa do'konimizda shunaqa disklar ham bo'lishini niyat qilganmiz. Balonlar ham yaxshi balonlardan o'rnatilgan, Continental. Hop, razmeri 215 ga 50 17 razmerdagi disklar o'rtacha hisobda. Şimdi anık narxını bilmiyemiz de hazır yıkındı. Ortaçı hesabda 350 dolardan 450 dolar geçe diske boladı. Her bir dağını balonu ortaçı hesabda 50 dolardan 65 dolar geçe boladı. Hoşlanın halatını korsiyeli boladı. Halatı cüdüyem yaxşı. Hop, yani ki yani yenge çıkan, o da kopmamadı mı narsanın çıkanı ki? Kara rengdeki to'q baqlajon rangi bo'ladi. Shunaqa yaltiraydigan nikkel o'rnatilgan. Bu nikkelning foydasi bor. Foydasi shu bo'tdagi mana rezinkasi eskirib ketmasligini oldini oladi yoki bu narsa tushib ketsa qashayib ketmasligini oldini olib turadigan narsalardan va ko'rinishi juda ham chiroyli bo'ladigan narsa. Bu nikkel narxi hozirgi kunda 80 ming so'm, o'rnatib berish 20 ming so'm. Iske balonni narxi haqida hozirgina shuncha berib o'tib ketdik. Balonni donasiga etildi, diskani to'rttasiga, ya'ni bir komplektiga etildi. Orqa nomeri tepasiga nikkel yopishtirilgan, o'zi zavodskoy bo'lmaydi. Qaysidir modelida eng pulida chiqqan bo'lish kerak, adashmasam. Bu nikkel narxi hozirgi kunda 55 ming so'm, o'rnatib berish 10 ming so'm. Orqa bamperiga, orqa kapot, ya'ni bagajiga spoiler o'rnatilgan. Spoiler narxi hozirgi kunda 75 ming so'm va orqalab bo'lgan spoiler o'rnatilgan. Mana orqasidan ko'rinishini ko'rsangiz bo'ladi. Mana holati, turishi aniqcha yarashib turibdi. Orqa zadni sariq yonadigan lampochkasiga oq diodli lampochka o'rnatilgan. Bu diodda narxi hozirgi kunda donasi 25 ming so'mdan. O'rnatib berish har bir obshiy shu ikkitasini o'rnatib berish 20 ming so'm. Endi bu avtomobilni eng katta ishlaridan bittasi orqa labovga tonirovka, yon oynasiga tonirovka, oldi oynasiga tonirovka yopishtirilgan va oldi labovga ham tonirovka yopishtirilgan. Oldi labovga 30% tonirovka turibdi.
yon oldi oynalariga 50% tonirovka o'tiribdi. Mana ichkaridan ko'rinishi. Bu yon oldidan ko'rinishi, mana bu yon orqadan ko'rinishi. Orqa yon oynasiga 100% tonirovka, orqa labuviga 100% tonirovka. Polni komplekt qilib berish, hozirgi kunda tonirovkaning sifatiga qarab narx belgilanadi. Chunki hamma narsa o'zimizdan bo'lsa, agar o'rtacha hisobda 8000 so'mdan boshlanadi, undan balandiki turadi. 2 million so'mga ham bor tonirovkalar, har xil sifat yaxshilari bor. Keseloq da xolisi, buni sifati ham yomon emas. Orqada 60% quyosh qaytaradigan sifatli tonirovkalarimiz bor. Quyosh deganda issiqligini qaytaradi. Ultrafiolet har xil insonning tanasiga ta'siri o'tadigan nurlarni qaytaradigani 99% bo'ladi. Ultrafiolet hisoblanadi. Qanaqadir kasalliklarga sabab bo'ladigan nurlarni qaytarib beradi. Yon oynasida ham xuddi shunaqa 62% issiqlikni qaytaradigan tonirovka turibdi. Buni endi testerda yoki shu tekshiradigan narsada tekshirmaganmiz. Bu oldidagi tonirovkaga ma'lumot bera olmaymiz, lekin inshaalloh shu oldiga ham sonsa zashtasi bor tonirovkadan xudo xolisa qilib beramiz. Oldida bo'yda ham xuddi shunaqa sifatli tonirovkalar bor. Kechinglar, xudo xolisa shunaqa qilib chiroyli qilib avtomobillarni chiroyli holatga keltirishimiz mumkin. Transportning sahifasini kuzatishda davom eting. E'tibor uchun rahmat. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.